Salom do'stlar, bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Aziz do'stlar, ushbu programma juda ko'plab kinolarda ko'rgan bo'lishlaringiz mumkin. Xo'sh, o'g'rini yoki qanaqadir jinoyatchini topish maqsadida ichki ishlar xodimlari gapga qarab suratini tuzishadi. Xuddi mana shu programmani hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Qani unda videomizni boshlaymiz. Xo'sh, programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng mana pastki qismida har xil ko'rinishlar turibdi. Mana hozir sal kichikroq ko'rsatmoqda. Siz telefoningizdan bemalol kattalashtirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi biz 100 qismini olishimiz kerak bo'ladi. 100 qismini olish uchun mana ikkinchi bo'limga kiramiz. Sochlarni tanlashimiz mumkin. Xohlaganday soch turmagini tanlashimiz mumkin. O'zimizga kerakli bo'lgan turmakni. Xuddi shu tarzda qolgan qismlarni ham joylashtirib chiqishimiz mumkin. Masalan, siz yasayotgan odamni taxminan ko'rinishini aytib turasiz va shunga qarab mana shu yerdan yasashimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma juda ham qiziqarli, bemalol ishlatib ko'rishlaringiz mumkin. Mana azizda ko'rib turganlaringizdek, bizning taxminiy odamimiz уже tayyor bo'ldi. Soqolim yoqmadi. Aziz do'stlar, bemalol mana shu tarzda foydalanishlaringiz mumkin. Juda ham oson programma, hech qanaqa qiyin tomoni yo'q. Bemalol ishlatib ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham qiziqarli programmalardan biri. Ushbu programmani boya aytib o'tganimdek, bizning veb-saytimiz android.uz saytidan yuklab olishlaringiz mumkin. Ushbu programma aytgancha Play Marketda pullik. Siz faqat bizning veb-saytimizdan bepul yuklab olishlaringiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi.